muhammad zakiy ibrohim degan olim o'tganlar bu yerda e, misrda o'tgan asrda o'ta katta olim bo'lganlar shariy ilmlarda ham falsafada ham botiniy ilmlarda ham zohiriy ilmlarda ham hatto aniq fanlarda ham katta olim bo'lganlar u e, kishi ham muhaddis bo'lganlar shu kishidan bir kishi so'ragan ekan so'rab aytibdiki savol bergan oddiy u kishi savolgaek javob bergan savol ham she'r javob ham she'r qilingan keyin savolni keyin she'rga aylantirishgan bo'lsa kerak lekin javobi sher bo'lib mashhur bo'lgan savol shuki shogirdlari bergan savol ya ya sayyidi imam al asri qila huna ey sayidim ey asrning imomi bo'lgan alloma bu yerda aytishlaricha tasavvuf bu odamlarni adashtirish zalolatga ketkazish yoki haqdan to'sish va tavij odamlarni egrilikka yurgizishdan iborat deb aytgan gap tarqayapti odamlar shunday deyishyapti tasavvufni adashtiruvchi yonki o'sha allalovchi yoyinki o'sha uyoq bu yoqqa sarsonlik bilan is kishilarni haq yo'ldan toydiruvchi deyishyapti şey tasavvuf o'zi asli islomda nima o'shani bir vasfini menga qilib beringki sizni fatvoyingiz bir g'amgin odamni g'amini ketkazadi kishini tashvishini aritadi deb savol berdi shunda u kishi javob berdilar ey farzandim man senga haqni haq gapni aytaman qanoat qilgan holda aytaman shunchaki gapni aylantirish uchun emas chunki haqni haqni aytishda gapni qiyshaytirish yoki me'yoridan boshqa yoqqa olish bo'lmaydi haqiqatda bor narsa aytiladi haqda egrilik bo'lmaydi

lekin u ko'rgan narsa uloqtirilgan narsa u u ko'rgan narsa o'zi mardud mamjuj degani otib uloqtirilgan degani ya'ni inson og'ziga bir suvni olib tfu deb chiqarib yuborsa shuni mamjuj deydi u uu ko'rganini aytyapti u ham undan achchig'lanmagin lekin uni ko'rgan narsasi tasavvuf emas u ليس التصوف رقص الراقصين ولا طبل ولا وزمر وتصخاب وتهيج تسوف بو رقص كتش هذه رقصي ماس بو تسوف بو رقص كتش ماس دمبرا ورش ماس سرنا يشالش ماس ياكي بقر شقر قلب بربرنا خزغات شمس ولا هو الذكر بالالفاظ ساذجة ولا صعق وتشنيج ولا صعق وتشنيج u bir tushunarsiz yoyinki bir xashaki so'zlarni aytib zikr qilish ham emas o'zgartirilgan tushun bo'lmaydigan so'zlarni aytib zikr qilish emas yoyinki baqir chaqir qilish qilishmas yanatun u bir rangli har xil bayroqlarni ko'tarib yurish qilishemas ko'chalarda bayroqlarni ko'tarib qanaqadir bir dabdabali yurishlarni uyushtirishmas shundayki alloh subhana va taoloni g'azabini keltiradigan suratda riyokorlik bilan shunday bayroq osib yurishmasu ولا هو العمة الكبرى ولا سبح حول الرقاب ولا جمع المفاليج تصوف بوكا التسعة تساؤف تصوف بو بوينجا ينقع الصبع تسبيح لرمس يا ان يعني كبر قنته فلا تبلب قشايب تمر يرتع تشيان برجا معاكش لرمس تصوف ولا التعطل او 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 صنع الخوارق أو كذب وتدبيج شuningdek bekorchilik ham emas biz ahli tasavvufimiz rizqimiz Allohdan deb yotib olish ham emas sabablarni tark qilib o'tirib olish emas yoki birovlarga boqimanda bo'lib birovlarni qo'liga qarab sadaqa xu'r bo'lish emas yoinki ya'ni shu ziyofatparast bo'lish emas yoki avliyolikni davo qilish ham emas yoki odatdan tashqari bo'lgan xoriqul odat g'ayrioddiy narsalarni o'zidan izhor qilish ham emas yoyiki yolg'on gaplaru uydirma gaplarni telva teskari gaplarni gapirishemas tadbij ya'ni valdirab g'aldirab gapirishmasshuningdek ko'kragiga taqib oladigan bir yorliq ham emas yoyingki nabiy alayhisalotu vassalomga yolg'ondan nisbat berib to'qilgan zodalik ham emas shuningdek ko'rinishda mavlutlar yasab tug'ilgan kunlar qilib dabdaba qilib shularni gunohini orttirish ham emas yoyinki to'da to'da odamlarni to'plab dabdaba qurish ham emaski ularni eng yaxshisini o'zi asli qiyshiq ya'ni omi yani, ilmsiz odamlardan yoki yani, bir to'da uh, savodsiz kishilardan yoiki yani, salohiyatda bo'lmagan kishilarni to'plab shundan bir jamoa <todatomlarla> uyushtirishemas shuningdek ahmoqona falsapalar ham emaski to'tiga o'xshab o'zi tushunmagan gaplarni bir biridan naql qilib kitobdan aytib berish ham emas bir to'da shunaqangi ahmoq odamlar gapiradigan telvasimon gaplar ham emas bu tasavvuf undan nima desa aytadilarki balki tasavvuf dinni to'laqonli boshidan oxirigacha daqiq anglashdir fiq deb daqiq anglashni aytiladi masalan faqiha faqih faqihtu bir narsani angladim desangiz faqiha fahima bilan bir xil ma'nosi bir biriga yaqin ammo fahimadan farqi shuki faqiha fahima fahman f fahima shayan daqiqon degan daqiq narsani bir nozik narsani nozik fahmlashni fiq deydi shuning uchun fahimtu fahimtutu desa masalan men tushundimki quyosh chiqqan ekan desa fahimani ishlatsa bo'ladi ammo faqihtu deb bo'lmaydi chunki quyoshni chiqqanini anglash nozik anglashemas u nozik narsani anglash emas shuning uchun fiq so'zi faqat nozik daqiq fahm daqiq narsani anglashga ishlatiladi fiud din deganda dinni daqiq va nozik chuqur anglashni tushuniladi masalalarni yodlash yoki hadis oyatni yoddan aytish bu fiq bo'lmaydi shuning uchun bu kishi dinni to'la anglash boshidan oxirigacha anglash ba'zi hadisda o'zini bilib olishemas yoki zohiriy ba'zi nuuslarnigina qaytarish emas balki to'la dinni قال قانلي انجلف تانش دور والفقه بالدين توثيق وتخريج ان الدين ده فقه بولش قلق بولد ديسيس او خجات بلن بولد هو الكتاب وما جاء النبي به وكل شيء سوى هذا فمحجوج وتصوف كتاب سنة إبارة كتاب ونبي صلى الله عليه وسلم أبكي جنر سنة بارتشاء لشدر قرآن bundan boshqa nimaiki bo'lsa u yaroqsizdir u hujjatga qarshidir deb aytgan ekanlar mana shu demak tasavvufning asli haqiqat muhammad aki ibrohim bu so'zni aytishlaridan murod tasavvuf ilmiga bo'lgan tuhmatni javobini berib qo'yganlar